2008 yılda o Damas egalaridan dehqonlardan orqa tomonlarga pardachalar ildirilgan ekan. Bu yon tomon holati. Salonning ichlarini ko'rsatadigan bo'lsak, polik chixol qilingan ekan. Tepalari mana bunday chixolchalar qilingan. Lenonimlardan tepalariga oldin mana bu yerlarda ozgina ravshinalari bor ekan. Mashinani kuzovida kam-kam ravshinalari bor ekan. 102.300 1 km yurgan ekan. Xo'sh, 5 talik karobkada. Xo'p. Shu holatda eshikni bu yon tomonlarida, bu tomonlarida ozgina ravshinalar bor ekan. Bu tomonni ham xuddi shu joylarga ozgina ravshinachalari bor edi. 2008-yil korroziyalari. Bir asfalt qilish kerak ekan. Oladigan odam bir asfalt qilib olar ekan-da. Shunday, orqa eshigi nima bo'lgan? Ana bu. Ana bu bagaj qismi. Kraska tekkan. Ha, bu kraska bo'lgan. Ha, zangini olish uchun buni kraska qildirdilar bu tomonini. Boshqa joy polni yaratmay, bironta joyga usta tegilmagan. Avariya bo'lmagan. Yo'q, avariya endi mashina emas. Motori ochilganmi? Motor xola. Motor pol nol remont bo'lgan. Yaqinda remont bo'ldimi? 10 mingta, 5 mingta, 7 mingta yurdi. 7 mingta yuradiz remontdan keyin. Xo'sh, karobka mostida umuman ovoz yo'q. Mosti g'uvlamaydimi? Yo'q, g'uvlamaydi. Xo'p. Taksi qilinmagan. Xo'p. Mashin polni soz holatda to'lka bilan haydash kerak, tamom. Olib minish kerak. Kamchiligi yo'q. Kamchiligi yo'q. Moy yemaydi. Xo'sh. Qancha deyapmiz mashinani? Bo'lish 4.5 qilib beraman-da. Oxiri. Ha. Xo'p, 4.5 qilib berasiz. Yangi klientlar bo'lsa. Xo'p. 94lik 129-9402 telefon raqami. Bo'ldi aka, gap yo'q. Mana shu Damas oladigan odam bo'lsa, akangizga telefon qilaverasizlar. Yana Damaslarimizdan yangi yurmagan Damaslardan 2019 yil dekabr ekan. 6.637 mingta yurgan ekan. Xo'sh, nomer olibdilar. Yangi Damas. Mana shu holatda. Benzinda yurgan. Gazam hali qo'yganlari yo'q ekan. Ochil, ochil. Hali yangilikdan eshiklari yaxshi ham ochilmaguncha. Xo'p. Nomer qo'yilgan to'rtta kalpaklari. Mana shu holatda, salon holati. Bunisi ham shu akaning mashinalari ekan. Bunisi 9469 km yurgan ekan. Xo'sh. Bu ham dekabr oyi, ha? 2009. 9000 ta yuribdi-mi bu uje? Kovriklar qo'yilgan. Mana shu holatda. 7000. Ikkalasi ham radnoy rezinalarda ekan, ha? Xo'sh. Bularni qanchadan deyapsizlar endi? 7300. Qaysi 7300? 7300. Ha, bunisi 7400. Bunisi 7300, 9000 ta yurgani. Xo'sh. Telefon nomerlari nechchi? 744-90-lik 744 51-57. Bularni Vico Barter variantga ham qilib berib bilasizlarmi? To'lka naqdga. Ha. 2018-yil Damas. Yaxshigina holatda. Balonlari nexin yumshoq balonlarga almashtirilgan ekan. Chixonlar qilingan. Poliklar qilingan. Polikni ham chiroyli qilib qo'yibsiz, ha? Yangi. Metan qo'yilmagan ekan-da. Mashina oli teshilmagan ekan orqa tomonlari, ha? Mana shu holatda. Metan qo'ysa yerlarni teshadimi? Xo'p. Mana shu holatda mashin benzinda. Benzinda yurgan ekan. Xo'sh. Oleksiy amal ko'rapti. 10825 km yurgan ekan. Polik chixol hamma yog'i qo'yilgan. Aka, qancha deyapmiz mashinani?
6800. Kami bor yana? Yetamiz barakasiga bir o'rnini. Xo'sh. Kamchiligi yo'q, ha? Hamma joyi radnoychi. Hamma joyi joyida. Telefon nomer nechi? 93. 93lik? 653 57 87. 57 87. Moshina dehqonlardan, ha? Dehqonlardan o'ziningiz gap yo'q. Tirikchilik emas. Damas bir so'ragan do'stlarimiz uchun 2000-yil birinchi Damaslardan, birinchi chiqqan Damaslardan. Xo'sh, yumshoq balonlardan qo'ygan ekaniz, ishtirokchilardan. Xo'sh. Jayrad. Jayrad deganidan ekanda, ba? Xo'p, mana shunaqa desak 66870 kilometr yurgan. Nechta aylangan buni saka uje? Nimasi? Kilometri. Kilometri 2.5 dan ko'p. 2.5 dan ko'p bo'lgan, bunisi ochilmay ekan-a? Orqasi. Xo'sh. Kuzovda mayda kamchiliklar bor ekan. Mana bundaqa bu yerlari ozgina, mana bu yerlar ozgina kamchilikchalari bor ekan. Xo'sh. Salon holati. Mana shunday holatda. Bu list metan uchunmi? Metan. Ha, metan uchun, ha? Xo'sh, mana shu holatda. Ha, bu yerlari. Yaxshi holatda ekan. Xo'p, metan balon qo'yilgan. Mana shu holatda. Polikchi xonalari bor. 250 ta yurgan dedingiz-a aka mashinani. Avariya bo'lgan, urilgan, almashgan joylari. Ishq qilib kraska qilganman, qaytdim. Asijit qilib bir marta kraska bo'lgan. Polni. Polni. Ha. Qancha deyapsiz buni aka? Buni 31 million. 31 million deyapsiz, yana kami bor? Kami bor, yana kirishim. 27-28 laka bitadimi? Yoki undan ham tushirasizmi? Oxiri 300. Oxiri 300. Ha, 29 ga ham yo'q. Yo'q, 29 ga bermadim aytdim. Ha, 29 ga ettalab bermadingiz. Xo'p. Telefon nomerini aytasizmi aka? 91lik. 91lik? Ha. 247. 247. 2151. 2151. Aka, zadnemoska g'uvlash, korobkaga motor. Yo, motor zakrmon. Motor remon bo'lgan? Remon bo'lgan. Qancha bo'ldi remon bo'lgan ekan? 1 yil bo'ldi. 1 yil bo'ldi. 120 ming ta yuridimi, 30 ming ta? Motor remon bo'lgandan keyin. Kamroq yurgan bo'lsa. Kamroq yuradi. Ha, ha. Ha, ha, ha. Gap yo, aka, mashina egalaridan. 2019-yil Damas. Nomer olinganmi akajon? Ha, olingan. Nomer olingan ekan. Kam yurgan dedilar, daji mingta ham yurmagan ekan. Mana shu holatda yangina. <970 gülüyor> nomer deysizmi? Ha, nomeri 970 ekan. Rabegi 344 kilometr yurgan ekan. 344 kilometr yurgan ekan. Yangi mashina aka? Yangi. Xo'p. Qancha deyapsiz aka mashinani? 7300 kam bor. 7300 kami bor, ha? Mashinani avtokreditmi, bankmi, nima deydi? Barter variant. Variantga berishim mumkin. Variantga berishingiz mumkin. Qanchalar bo'lsa variantga berasiz. Bu первоначальный взнос deydimi? Birinchi to'lovi qancha bo'lsa? Ana 1000 dollar kam bo'lsa 2-3 oyga beraman. Ha, 6000 dollar bo'lsa agar 1-2 oyga kam qilsalar, kamini to'ldirsalar bo'lar ekan. Telefon nomer necha aka? 91-406-26-69. 26-66? 69. 26-69. Xo'sh. 2011-yil avtomat Spark. Shoxchalar bilan diskalari, o'zini shtatni diskalari. Ha, shu holatda. Bu yon tomon ko'rinishi. Shu holatda. Orqasi ichidan ochilar ekan, ha?
Benzin bilan mı? Hop, oldini ochiq ekan. Salon holatini ko'rsataylik sirasi. Avtomat korobka. Mana shu holatda. Bu 4-chi pozitsiya bo'ladi-a? 4-chi pozitsiya. Orqa holati. Zapaska balonni kulib davkirat hamma yog'i joyida. Zapaskalari bir marta, ikki marta ishlatilgan ekan, xolos. Hamma joyida, suyaklari butun. Mashinani shu holatda. Magazini ham bor, o'g'ri, magazini bor, magazinga aytadi o'zi. Delcor akkumulyatorlar. Xo'sh, konditsioner. Rul gidravlika. Ana shu holatda. Aka, mashinani kamchiligi bormi kuzovda, kraskasini? Bitta kapotiga kraskasi tutamu. Krillar hammasi butun. Kamchilik boshqa joyga, motor, korobka, xadovoy hamma joyi zo'r. 63000 pravek radnoy. Qancha deyapsiz aka mashinani? 5400. 5400 yana kami bor, kelsa bo'ladi. Telefon nomer nechi? 91. 91 lik? 445. 11 18. Xo'p. 2017-yil. Avtomat korobka Spark. So'ragan obunachilarimizga. Hozir aka 1 minut aytib beraman. Orqa holati. Orqasi tonirovka qilingan ekan. Tonirovka chiroyli chiqadi. Tonirovka Sparkga juda yarashadi. Mana shu holatda. Metan qo'yilgan ekan. Temir balonlari qo'yilgan. Xo'sh, zapaskasi balonni kulish damkratlari hamma yog'i bor ekan. Shu holatda. Yopildi. Salon holati. Nisho holatda. Xo'sh, oldinni ochdik, metanni ulari hamma yog'i joyida. Shoxlar qo'yilgan. Diskalari, litiy diskalarda. Xo'sh. Akkumulyator. Metan 4-chi pokolena, oldindan zapravka bo'ladigan ABS tormoz. Konditsioner, motor yangi motordan. Mana shu holatda mashinani suyaklari hamma yog'i butun ekan, bu tomoni ham chaqachuqalari yo'q, top toza mashina. Aka, mashinani kamchiligi bormi? Yo'q. Mashinani kamchiligi yo'q. Yo'q. Kraskalari hamma yo'q toza. Hamma mashina toza, kraskasi. Xo'p, akajon, mashinani qancha deyapsiz? 7200. 7200 deyapmiz, yana kami bor. Yurgani qancha? 47000. 47000. 300 yurgan. Telefon nomer nechi? 91 lik. 91 lik? 415. 415? 95 18. 2016-yil. Spark. Spark oq rangda. İkinci pozitsiya, ikinci pozitsiya ekan. İkinci pozitsiyada. Mana shu holatda. Holatda bu yon tomon ko'rinishi. Mana shu holatda. Balonni kluch, damkrat, zapaskalari. Hamma yog'i joyida. Zapaskalari 1-2 marta qo'yilgan ekan, xolos. Xo'sh. Shu holatda mashina salon holatini ko'rsatadigan bo'lsak, salon holati, obshivkalari yangi ekan, o'zi ham probegi kammi. Shu holatda. Я не то вахта сейчас заснул. Ваш дом потом дашь, вот это работа.
Everon akkumulyatorlar, ABS tormoz, rul gidravlika, konditsioner, yangi motordan, mana shu holatda motori. Aka, kuzovda biron joyida kamchiligi bormi? Mashina necha kilometr yurgan? 20,000 ta yurgan. Qancha deyapsiz? 6300 deyapsiz. Viku barter variant. Tolka naqda. Kami bor 6300 dan tushiladi. Telefon nomeringiz necha? 93lik. 93lik? 458. 458. 0992. 0992.